Assalomu alaykum, hurmatli mana kuzatuvchilarim hamda mana podpischilarim. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman va uzoq kutilgan tanaffusdan so'ng esa men yana sizlar bilan birgaman. Demak, bugun men sizlarga Wi-Fi bilan ishlaydigan maxsus kameralarimizni tushuntirib o'taman. Bilasizmi, ko'pchilik mendan so'raydi, xonaga yoki ofisga qanaqa kameralaringiz bor va biz bu kameralaringizni onlayn Wi-Fi orqali ko'rib turishimizga kerak deb savol berishadi. Vot mana bu narsamiz training. Hamma biladi. Bu masalan shunur orqali, shunur zaryadchi orqali bemalol zaryad qilib, i vot buni bemalol qo'yib qo'ysanglar bo'ladi-da. Nima qilib devorlarga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Demak, bu narsa nima uchun kerak? Bu tak xonada yoki uyda o'g'irlik bo'layotganda, do'konlarda o'g'irlik bo'layotganda yoki ofisingizga kimdir kirib chiqadi, nima bilmaysiz, hujjatlar yo'qolib qoladi yoki pullar yo'qolib qoladi. Vot mana shunaqa narsada bu sezdirmaydigan narsada. O'shaning uchun ham sizlarga maslahat berganim, mana shu adapterli kamerani olishni maslahat beraman, chunki bunda Wi-Fi bor. Ikkinchi variantimiz bular ofis uchun yoki uy uchun xohlasanglar mashinaga qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu ham ofislik kamerali soatimiz. Buni ham bemalol qo'yganingizda umuman kamerasi borligi bilinmaydi. Bu juda ham sifati a'lo darajada, kattasiga вообще та gap yo'q. Umuman super. Вот. Endi ikkinchi, uchinchi variantimiz bu shlefli kameramiz. O'tgan safar ham sizlarga aytgan joyim bemalol buni xohlasanglar futbolkaga, xohlasanglar как ana igrushkalarga, igrushkalarga joylashtirsanglar bo'ladi, misol uchun burnini uchiga, da? Yoki bo'lmasam ko'ziga, yoki qaysidir bir aksessuarlarga, yoki kartinkalarga joylashtirsanglar bo'ladi. Bu sizlarning xohishingiz. Lekin, nima desam ekan, bunda ham Wi-Fi bor, hozir maslahat ko'rsataman. Otada da mana shunaqa igrushkalar bo'lsa, bemalol mana bunaqa joyiga tiqib, yashirib, joylashtirib qo'ysanglar bo'ladi. Bu narsani agar menga qanaqadir bir kartinkami, nimadirmi topib kelsanglar, men o'zim buyog'ini yes qilib berishim mumkin. Endi keyingi variantimiz Wi-Fi da olib yurish uchun bu anaqali kepkali achkimiz, kepkali kameramiz, bu ham Wi-Fi bor azizlar, juda ham sifati a'lo darajada, bemalol xohlagan joyingizga yurishingiz mumkin. Hayotga sizlarga zo'r yangilik. Agar sizlar menga o'g'il bola ishlatadigan yoki qiz bola ishlatadigan sumkalarni olib kelib bersanglar, yoki shloklarni olib kelib bersanglar, futbolkalarni olib kelib bersanglar, aynan mana shu kamerani joylashtirib beraman. Joylashtirish xizmati bo'ldi, demak, hammaga rahmat.